O'tamiz, o'tamiz, o'tamiz. Assalomu alaykum, hoji akalar. Mana sizlar bilan yana ko'rishyapmiz. Eksperimentni nomer 1 ni boshlaganmiz. Stol bilan 250 kilogacha garantiya berib qo'yganmiz. Ko'tarishga hozir shuni sinaymiz. Akalar, kelinglar. 80 kilo, 80 kilo, 80 kilo. 250 kilo pilosi bilan mana ko'tarib turibdi. Bu stolga hech narsa qilmaydi. Urib, turtib, bemalol ishlataverasizlar. Buni bitta itarib yuborib, otib yuborib, bir yildan keyin olib chiqib, eritib yuvib ishlataverasizlar, hoji akalar. Hoji aka, mana stolni sinab ko'rdik. Ko'rib ishondingizmi? Eynagimiz калёный deymiz, endi калёный ligiga ham ishontirmoqchi bo'lib turib, mashinani ustidan bostirib yubordik, hoji aka. Обзор imiz bor, bitta ko'rib o'tib ketasiz. Ana bunga Kamaz o'tsa ham aman sinmaydigan eynak ekan. Hoji aka ham eksperiment ko'rdingiz. Kimga shunday sifatli ishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz xizmatdamiz.